shunda ko'pchilik aldanadi keyin ey bu odam haligi hayotini qaragin deydi hayotida de, nima bo'lgan bo'lsa ham e'tibor bizni nima bilan bo'ladi xotima bilan ya yani. suyan sariy aytadilar qiziq gap bu qarang mana qarangansi aytyapti bir odam albatta bir but salamlarga sig'inib yuradi holbuki ollohni sevgani bo'ladi o'zi ya'ni mana sahobalar ham umar roziyalohu anhu bub yurarmidi lekin holbuki qadarda nima habibulloh yozilgan baribir ya'ni olloh yaxshi ko'rgan inson deb же oxiri shu bilan tugashligi bitilgan holbuki umrida u sanamlarga yu endi bu yerda bu nozik masala sanamga sig'ib yurgan paytda haybibulloh bo'lmaydi u u bu bag'izullohaiq u hozir bu yerda xotima e'tiboridan aytyaptida xotima e'tiboridan umuman olganda xotimasida shu olloh sevgan inson deb yozilgan bo'ladi ya'ni mushuk bo'lib yuradida keyin xotimasi yaxshilik bilan tugaydi yuqoridagi oyisha onamni so'zi esa aksiydi ko'rinishida o'sha şey, habibullohga o'xshab şey yuradida lekin aslida qadarida de kim deb yozilgan bag'izulloh deb yozilgan masalani alloh yomon ko'rgan deb bitilgan bo'ladi